Maktab darsliklari ijarasi uchun to'lovni tiklash taklifi. O'zbekiston kompaniyalariga AQSh sanksiyalari. Chap qatorda harakatlangan yuk mashinalariga jarima. Farg'onada oshirilgan yo'l kira haqqi. Assalomu alaykum. Mamlakatimizda kun davomida yuz bergan va kunuzda yoritilgan muhim voqea hodisalar tafsilotiga to'xtalamiz. Maktab darsliklari uchun ijara to'lovlari yana qayta tiklanishi mumkin. Iqtisodiyot va moliya vazirligiga ko'ra, darsliklar va mashq daftarlarining to'liq davlat byudjeti hisobidan chop etilishi, ota-onalar mas'uliyati pasayib ketishi va darsliklarga nisbatan e'tiborsiz munosabatda bo'lish holatlarini keltirib chiqarmoqda. Vazirlik 2025-2027 yillarga mo'ljallangan byudjetnoma loyihasida maktab darsliklari uchun ijara pullarini qayta tiklashni taklif etgan. Unga ko'ra 2025-2026 o'quv yilidan 2-11 sinflarda bir to'plam darslik va mashq daftarlari uchun ijara to'lovi undirish tizimini qayta yo'lga qo'yish reja qilingan. 2024 yilda bir o'quvchi uchun bitta darslik va ish daftarlarining o'rtacha narxi 450-500 ming so'mni tashkil etgan. Hujjatda bir to'plam uchun 80 ming so'm to'lovni qayta tiklash taklif etilgan. Ma'lumot o'rnida maktab ta'limi tizimida 2022 yildan beri darsliklar uchun ijara puli olinmayotgan edi. Vazirlar Mahkamasining O'zbekiston Respublikasi davlat chegarasiga oid ayrim normativ huquqiy hujjatlarni tasdiqlash to'g'risidagi qarori qabul qilindi. Hujjat bilan O'zbekiston Respublikasining davlat chegarasi rejimi to'g'risidagi nizom tasdiqlangan. Nizom chegara zonasiga kirish, undan o'tish, u yerda bo'lish, harakatlanish, xo'jalik faoliyati hamda boshqa faoliyatni amalga oshirish tartibini belgilaydi. Chegara zonasida doimiy yashaydigan shaxslar chegara zonasi doirasida ro'yxatga olish varaqasini olmasdan harakatlanishi mumkin. Chegara zonasida doimiy yashamaydigan va 5 kundan ortiq muddatga keladigan fuqarolar esa ichki ishlar organlari tomonidan beriladigan ro'yxatga olish varaqasini olishlari shart. Buning uchun ular profilaktika inspektori yoki mahalla fuqarolari yig'ini raisiga murojaat etishlari lozim. Ro'yxatga olish varaqasining amal qilish muddati esa 1 oyni tashkil etadi. Chegara zonasida joylashgan aholi punktlariga xizmat safariga yuboriladigan shaxslar ularning shaxsini tasdiqlovchi hujjatlar va xizmat safari hujjatlariga ega bo'lishlari lozim. AQSh Moliya vazirligi O'zbekistonda ro'yxatdan o'tgan yana ikkita kompaniya UzStanex va The Elite Investment Group'ga qarshi sanksiyalar kiritdi. Bunga mazkur kompaniyalarning Rossiyaga qarshi cheklovlarni chetlab o'tishda ishtirok etgani sabab sifatida keltirilgan. Toshkent shahri Yashnobod tumanida joylashgan UzStanex 2018 yil iyul oyida ro'yxatdan o'tgan. Amalga oshiradigan faoliyat turi mexanik dastgohlarning ulgurji savdosi. AQSh g'aznachilik departamentining ma'lum qilishicha, UzStanex tomonidan xarid qilingan dastgohlar Xitoyda joylashgan Shanghai Vinson kompaniyalari orqali Rossiyaga yetkazib berilgan. Shu sababdan unga qarshi sanksiyalar kiritilgan. The Elite Investment Group esa 2024 yil yanvar oyida tashkil etilgan. Faoliyat turi ixtisoslashmagan ulgurji savdodan iborat. Kompaniya Toshkent viloyatining Yangiyo'l tumanida joylashgan. Tashkilot 2024 yil mart oyi o'rtalaridan may oyiga qadar Google Global kompaniyasidan tashuvchi agent sifatida foydalangan holda Rossiyadagi kompaniyalarga taxminan 190 ming dollar qiymatdagi yuqori ustuvor tovarlarni, jumladan elektr transformatorlarni yetkazib bergan. Statistika agentligi 2024 yilning yanvar-sentyabr oylarida O'zbekistonning tashqi savdo aylanmasida yuqori ulushga ega bo'lgan hamkor davlatlar ro'yxatini e'lon qildi. Unga ko'ra, o'tgan 9 oyda quyidagi davlatlar bilan savdo aylanmasi eng yuqori ulushda bo'lgan. Xitoy 9 milliard, Rossiya 8.7 milliard, Qozog'iston 3 milliard. Turkiya 2.2 milliard, Janubiy Koreya 1.5 milliard, Turkmaniston 868 million, Fransiya 859 million, Germaniya 857 million, Afg'oniston 762 million, AQSh esa 672 millionni tashkil etadi.
Çapga burilish yoki qayrilib olish istisno etilganda yo'lning chetki chap qatorida yuk avtomobillarining harakatlanishi endilikda bazaviy hisoblash miqdorining yarim barobari, ya'ni 187.5000 so'm miqdorida jarima solishga sabab bo'ladi. Bu borada ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga tegishli qo'shimcha kiritildi. Birinchi jarimadan keyin 1 yil davomida takroran qoida buzarlik bazaviy hisoblash miqdorining bir barobari. 3-chi qoida buzarlik bazaviy hisoblash miqdorining 3 barobari. Yil davomida 4-chi va undan keyingi qoida buzarliklar bazaviy hisoblash miqdorining 4 barobari miqdorida jarima yoki transport vositasini boshqarish huquqidan 6 oy muddatga mahrum qilish bilan jazolanadi. Farg'ona viloyatida endi avtobuslarda bir nafar yo'lovchi tashish uchun 3000 so'm to'lanadi. Agar haq elektron shaklda to'lansa, yo'l kira haqqi 2400 so'mni tashkil etadi. Bu haqidagi qarorni viloyat hokimi Xayrulla Bozorov imzolagan. Shuningdek, yo'nalishli taksida bir nafar yo'lovchi uchun 4000 so'm yo'l kira belgilandi. Shahar yo'nalishlaridagi avtobuslarda yo'lovchilarning 7 yoshgacha bo'lgan bolalari uchun yo'l kira haqqi undirilmaydi. Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklarimiz aynan shulardan iborat edi. Ertaga ko'rishguncha, omon bo'ling.